Hammaga salom. Bugungi videomiz bir kunlik vlog. Bugun bizni uyimizda to'y bo'ladi. Shuning uchun bir kunlik vlog olishga qaror qildim. Agar siz bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, demak, men to'yga borib kelganman. Shunaqa. Ko'ramiz. Bir xil joyni olmasligi mumkin, lekin olishga harakat qilaman. Ketdik bo'lmasam. Choy ichib kelib bo'ldim. Soat 5 dan bitirdim-da o'zi ertalab. Короче, endi bo'shsan dedi. Shuning uchun biroz telefon ko'rib o'taman. Keyin yarim soatlardan keyin opachalarimnikiga borishim kerak. Amakimnikiga borishim kerak, chunki amakim uyida opachalarim bor, hammasi sochini jingalik qilyapti. Endi set o'sharkan deb aytdi. Shuning uchun mana boraman keyinroq. Hozir emas lekin. Shunaqa qilib ko'raverasizlar. Sizlarga olish esimdan chiqib qolibdi. Mana sochimni jingalik qilib bo'ldim. Opachalarim sochini jingalik qilyapti. Bir 2 soatlardan keyin ketamiz. O'rtalar mana kelin bilan ko'rishadigan joyni ham qilib bo'lishdi. Juda ham chiroyli chiqdi. Mana juda ham chiroyli chiqdi. Hozir shu yerda rasmga tushib olsak, shunaqa mazza qilib ketaveradi. Men tirnog'imga lak surtib keldim. Opacham surtib qo'ydi. Sal uncha yaxshi chiqmadi, lekin zo'r. Oq. Endi shunaqa ayam ursa bersa kiprik ham qo'yaman. Davom etamiz. O'rtalar yangiligim bor. Kiprik qo'ydim birinchi marta. Opacham qo'yib qo'ydi. Labim bo'yadim. Kiprigimni qaranglar. Hozir bir joyga borib kelishimiz kerak. O'rtalama kiyinib bo'ldi. Hozir sizlarga kiyimim ko'rsataman. Вот здесь qo'shga joyi bor ekan boshqa. Shtanimni ko'rsatsam. O'rtalar e'tibor qilinglar. Oyog'imga bosanoshkam kiyaman. O'rtalar biz mashinaga o'tirdik, hozir ketamiz. Zaksga ketyapmiz. Pepsi ham ichib ketdim. Keyin kelganimizda marujna berishdi, maza qilib yeb, mojito bilan ichib yeb o'tirdik. Moliylar sizlar mevalaylar. Olaverganman zerikkanimdan. Shunaqa qilib yana ketyapmiz. O'sha Zaksdan chiqdik. Endi to'yxonaga ketyapmiz. Quyosh bilan shamol yomon sochimni to'zitib yubordi, to'g'risini aytsam. To'la to'yga kelib oldik. To'yxonadan kelgandan keyin shunaqa raqslar qo'yib berishgan. Bitta donasini oldim, bir ikkitami o'ynab berishgan. Maza qilib o'tirdik to'yxonada. To'y tugadi, hammaga xayr. Video yoqqan, like va podpiska esdan chiqmasin. Hammaga xayr, пока.